Mana bugun biz nazariy darslarimizni tugatdik. Endi faqatgina amaliy darslar o'tamiz. Bugun nima qilamiz? Bugun Kliturada amaliy mashq bajaramiz. Bizga Kliturada tez yoshda o'rgatuvchi dasturlar bor. Biz hozir u dasturlar ichida bitta dasturni tanlab oldik. U dastur nomi Stamina. Bu dasturni o'rnashni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Dasturni o'rnashga bosamiz, ya'ni kiramiz. Sizlardan qayerga o'rnatishni so'raydi. Ustuni tıklasizlar. Ozgina kutamiz. Bir marta taqib qo'yasizlar va okey qilasizlar. Endi sizlardan ismlaringni so'raydi. Ism kiritishlaring kerak bo'ladi. Men o'z ismimni kiritaman. Ismimni kiritaman. Eto'ya qilaman. Endi ushbu oyna ochiladi. Sizlarda qarabsizlarki, oyna ochilgan payt sizlarda ruscha bo'ladi. Agar sizlar rus tilida yozmoqchi bo'lsalaring, masalan rus tilida yozishni o'rganmoqchi bo'lsalaring, shunday qilsanglar. Birinchi bir nastroykalarni ko'rib chiqing. Qaranglar, rejimda oddiy urug, fraza, so'zlar yoki boshqa rejimlari bor bularda. Ko'rasizlarmi? Progress bu tushunchalar, qancha vaqtda bo'lishlari tushunchalari. Bu tomonda nastroykalari bor. Endi qaranglar, biz hozir bu narsani o'zimizga nastroyka qilamiz, redaktorga qiqlamiz. Bu tomonda redaktorda so'zlar bor. Bu so'zlarni o'zlaring qo'shsalaring bo'ladi. Biz hozir bu narsani ingliz qilamiz. Bizga ingliz kerak. Endi startga bosamiz. Uje ko'rgan bo'lasizlaring, so'z chiqyapti. Biz agar Kliturga bossak ketyapti. Ko'rasizlarmi? Mana bu yerda vaqt ketyapti. Mana shunaqa so'z bosib, biz mana shu narsani o'rganishimiz mumkin bemalol. Endi stop qilamiz. Finish qilamiz. Bo'ldi. Endi mana sizlarga bu qisqacha ma'lumot. Maytdan yana nastroyka qilib, russkiy qilib, bu tomondan o'zlaring so'zlar qo'shsalaring bo'ladi yoki boshqa narsa qilsalaring bo'ladi. Maytda davlat fraza bor. Maytdan xolisdan angliyskiy, xolisdan o'zbek, ruscha qo'shib, angliyskiga o'zbekcha so'zlar qo'shib yozsalaring bo'ladi. Misol bitta narsani ko'rsam, mana angliyskiga kiramiz. Angliyskiga kirdik. So'z qo'shishimiz kerak. Bu tomondan tanlab olamiz ekan so'zni. So'zni tanlab olish uchun bu usulda открыть tıxda, ya'ni text fayliga, mana text faylni открыть sozlab qilamiz. Mana sozlab qilaylikda. Bitta salom degan so'z yozaylik. Salom degan so'z yoki bo'lmasam IT kurslar degan so'z yozaylik. Va saqlanib qilamiz. Buni endi tanlab olamiz deb открыть qilamiz. Bu bo'ldi. Endi biz boyagi narsani tanlab olsak bo'ladi. Bu so'zni mana shuni tanlab okey qilamiz va start bossak faqat mana shu so'zlarimiz chiqadi. Ko'rasizlarmi? O'zlaring o'zbekcha so'z kiritlaring bunga va bu qilgan mashqimiz bajariladi. Endi o'zimiz uchun klavish yaratishni o'rganamiz. Ya'ni tezkor kirish uchun aytaylik, mana shu dasturga tezkor biron bir kombinatsiyani bossak, misol Ctrl D ni bossak, Ctrl Y ni bossak, o'shanga avtomatik kirishni o'rganamiz. Buning uchun bizga ushbu dastur kerak bo'ladi. Ushbu dasturda ham sizlarga paket tashib beraman. Kiramiz. Mana kirdik dasturga. Dasturga kirganimizda sajdat bor. Sajdat kiramiz. Bu tomonda qanday harflar bosilsin deyapti. Ctrl bilan D ni bossam mana shu narsa chiqsin. Ya'ni mana shu faylni ochsin degan ma'noda beramiz. Endi okey qilamiz. Okey. Buni faylda saqlanib qilamiz. Рабочий stolga. Рабочий stolga saqlanib qilamiz-da, text deb saqlanib qilamiz. Okey. Buni qanday qilib ishlatamiz? Birinchi bu papkaga yana kiramiz, qaytib ochamiz. Ochganimizdan keyin ushbu dasturga kiramiz. Ko'ryapsizlar, bu yoniq. Agar bu yoniq bo'lmasa, yoqib qo'yishlaring kerak. Endi qaytamiz orqaga. Orqaga qaytib, mana Ctrl D ni bossak, mana shu faylni ochish berildi, to'g'rimi? Endi qaranglar. Ctrl D ni bosaman. Ko'ryapsizlar, mana shu faylni ochib beryapti. Mana ko'rganlaringizdek, o'zimiz uchun tezkor Kliturga yaratdik.